Zalga kirsam, беговой дорожка da yurgan ekanda. Keyin chaqirdim, nima plan bo'yda, qanaqa urushmoqchisan desam, hech bola, hech qanaqa narsa yo'q, plan yo'q. Chiqib urushaman, bilmayman, 10 kun bo'ldi тренировка boshlaganimga, deyapti. Keyin o'zbek-ku, qo'limdan kelsa yordam bering, nima kerak, nima so'radi, nima qilish kerak, o'rgataman senga desam, keyin kirib yiqitishdan o'rgating dedi. Keyin shu yerda o'rgatdim yarim soatcha, urib kirishlardi, keyin chiqib urishlardi, orqasiga o'tib yiqitishardi. Shu yarim soat o'rgatdim. Yo'q, lekin aytganda shu yerda qilgan narsasini бой ga chiqib qildi ekanki. Aytdim, 2 minutcha yurasan, urushmaysan, tepib urib, qochib qochib. Keyin shu ko'rib turib, keyin kurasha olasan deb aytgandim, haqiqatdan shu qildi.